Qanchalik detallari kam bo'lsa, shunchalik богатый, shunchalik chiroyli ko'rinadi. Shuba kerak emas demang. Mana shunaqa yengillardan olsangiz bo'ladi hozirgi havoga. Shuba ham oling, palto ham oling, kurtkasidan ham oling, hammasidan oling, opa. Shubalarimizni faqat o'sha shuba do'kondan olasiz, bilasiz, ikkita do'konimiz bor. Profillarni biriktirib ketamiz. Shu profilga o'tib ko'rsangiz bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda Atilabdan запас qoldirilgan кожа. Замок taqqaninglarda mexini ilib olmasligi uchun. Juda chiroyli fason, коробка ni tagida har xil ranglardan bor. Shubani sal arzonroq chiqadigan varianti. Ikkinchi sortli variantimiz. Shubalarni ham bilasiz, har xil sorti bor. Paltoda ham качество si bo'ladi, shubada ham xuddi shunaqa норка larni качество si bor. Любой bittasi olib, pispadonskiy, palonskiy, pistonskiy demaymiz. Hammasini ro'y rostini etib sotamiz. Har xili bor. Bu grafit ranglisi, bularga mex sal kamroq ketgani uchun narxi ham ancha arzon chiqadi. O'rta Osiyo bo'yicha eng katta shuba center, eng katta palto center Imperiya. Xo'p, buni ko'rdik. Bu yoqda kurtkalarimiz keldi. Bu kurtkalarni oldingi partiyasini скидка ga qo'ygan edik. Xabaringlar bor. Tez-tez sotib tugatdik. O'ringa yana keldi. Juda chiroyli fasonda. Карман lari oldindan qilingan, yoqalari yechiladi. Скидка dan nechi pul chiqishiga qiziqayotgan bo'lsangiz, обязательно plyus belgisini qoldirib keting kommentariyada. Paltoyimiz keldi. Narxi lekin zo'r chiqadi. Итальянский emas. Итальянский paltolarimiz bor. Bu asarli paltoyimiz. Состав ida 10% kashmir, 90% шерсть. Yoqalari yechiladi. Yoqasiga норка sini qarang, качество sini juda chiroyli. Ranglarni ko'ramiz. Mahagon rangda, yoqasiga некрашенный mahagon rangli норка qo'yilgan. Juda chiroyli. Yoqalari yechiladi, двухбортный qilingan. Minimalizm. Paltoda o'zi bilasizlarmi? Qanchalik detallari kam bo'lsa, shunchalik богатый, shunchalik chiroyli ko'rinadi. Et betida toshlari, anu кожа si, unaqa narsalari bo'lmagani yaxshi. Qanchalik detallari kam bo'lsa, shunchalik богатый ko'rinadi. Kelgan paltolarni iltimos kir mashinada yuvmanglar. Klientlarim kelishadida, voy, paltolarning sifati zo'r ekan, kir mashinaga solib yuvdim, hech narsa qilmadim. Va unaqa qilmanglar, iltimos, unaqa qilmanglar, paltoni buzib qo'yishingiz mumkin. Kir mashinaga umuman solmanglar. Qora ranglisi, yoqalari yechiladi. Hop, bu yoqda bu rangi bor, bu ham juda chiroyli rang. Hammasi o'ziga yarasha. Baribir kiyib ko'rib tanlab olganingiz yaxshi. Agar kelolmayman desangiz, примерка li доставка larimiz ham bor. Uchtasini kiyib ko'rib tanlab olaverasiz. Faqat примерка li доставка miz pulli bo'ladi. Agar прямой доставка bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab bepulga qildirib beramiz. Savollarimiz yoqqan bo'lsa, assortimentlar yoqqan bo'lsa, videomiz yoqqan bo'lsa, обязательно bitta layk, bitta подписка sizdan.